Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 1-dekabr 22-yil avtobusimiz mana kirib keldi. Nasib bo'lsa 2 yarim sutkadan keyin Toshkentga kirib boradi. Mana avtobusimizning nomeri o'zbek nomeriga ko'pchilik aytadiki, qozoq nomeri deyishadi. Mana avtobus o'zbek nomeriga. Mana. Agar uyga ketadigan ham yurtlarimiz, agar bilet kerak bo'lsa mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. 8-965-212-98-84. Kimda kim agar bilet kerak bo'lsa, bir kun, ikki kun oldin telefon qilsalaringiz, nasib bo'lsa biletni olasizlar kassadan. Mana odamimiz kam ichida. 8-10 ta odam bor. Shart emas bu reysli avtobus. Bo'lsa bo'lmasa 15-20 ta bori bilan chiqib ketaveradi. Bu reysli avtobus davlat tomonidan qo'yilgan. Hech qanaqa problema bo'lmaydi. Yo'lda mana pul ter, unaqa gaplar yo'q. Agar dokumentlaringiz toza bo'lsa, mana Toshkent yozilgan. Dokumentlaringiz toza bo'lsa, nasib bo'lsa shu bilet puli bilan kirib borasizlar. Vatandoshlar, mana bugun 1-dekabr 22-yil. Mana vatandoshlarimiz uyiga eson-omon qatnayapti. Xo'p, agar bilet kerak bo'lsa, shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, nasib bo'lsa vokzaldan o'zlari sotib olasizlar 7100. Nasib bo'lsa hamma uyiga vataniga yetib boradi. Mana samolyotdan kamchiligi yo'q avtobusimizda. Mana zaryadchiklar ishlayapti. Mana televizorlar ishlayapti. Mana toiletlari bor. Xo'sh. Agar mana shu bilet kerak bo'lsa, ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qilasizlar. 8-965-212-98-84. Ana shu raqamga qo'ng'iroq qilsalaringiz, mana avtobusimiz Toshkent nomerida. Qozoq nomeriga deyishadi-ku bular. Mana Toshkent. Mana Toshkent. Mana avtobusimiz nasib bo'lsa yarim soatdan keyin yo'lga chiqadi. Bilet olishga adashmanglar. Tanlovga adashmanglar. Xil aytishadi, qozoqqa borib nima qiladi? Boshqa avtobusga mindiradi, persikat qiladi. Yolg'on gap. Hech nimaga ishonmanglar. Mana avtobus o'zbek nomeri, kak polojna kiradi. Toshkentga borib kiradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.